hammada suratga olish vazifasiga ega mobil telefon bor. Shuning uchun barcha tadbir va jarayonlarni rasmga olish mumkin. Ammo ayrim hollarda fotoapparat yoritgichi yonganda suratga tushganlarning ko'zlari qizarib qoladi. Nega shunday bo'ladi va buning oldini olish mumkinmi? Inson ko'zining ichida ko'rish qobiliyatini ta'minlovchi to'rt parda joylashgan. Unda qon tomirlari juda ko'p. Shuning uchun ham u qizil rangda bo'ladi. Aynan mana shu rang rasmga tushirish jarayonida tasmaga muhrlanib qoladi. Rasmlarda qorachiqning qizarib qolishi ko'pincha yorug'lik darajasi past bo'lgan holatlarda sodir bo'ladi. Yorug'lik yetishmasligidan inson ko'zining qorachig'i kengayadi va tabiiyki, ko'z to'r pardasining maydoni ham kengayadi. Natijada ko'z to'r pardasida aks etgan fotoapparat nuri, ya'ni tishka obyektivga qaytib keladi va tasma qizil ko'z effektini hosil qiladi. Buning oldini olish uchun suratga tushirilayotgan joyning yoritilganlik darajasiga ahamiyat bering. Yorituvchi uskunalarni ko'zda aks etishiga yo'l qo'ymaslik va fotoapparat obyektiviga tushishining oldini olish kerak. Shuning uchun ham professional suratkashlar maxsus lampa, yoritgich va nur qaytargichlardan foydalanadi. Ammo siz professional suratkash bo'lmasangiz, unda fotoapparatning yoritgichi pirpiragan holatda ishga tushishiga ahamiyat qarating. Yoritgichi pirpirovchi fotoapparatlarda rasmga olishdan oldin u bir necha bor o'chib yonadi. Natijada ko'z qorachig'i torayadi va to'r pardaga kam yorug'lik o'tkazadi. Va bu surat fototasmaga qizil effekt bilan muhrlanmaydi.